Har doimgidek peshin namozini o'z vaqtida o'qib bo'lgach, janoza namozini o'qishga tayyorgarlik ko'rildi. Mayit menga yaqin insonlardan birining farzandi bo'lgani bois, uni ko'mish marosimida ham qatnashdim. Mayitni qabr tepasiga olib kelishdi. Shu payt Gorko meni bir chetga chaqirib qoldi. Kechirasiz, men hozir sizga bir narsa aytaman. Faqat buni mayitning otasi eshitmasin. U shunday dedi-yu, meni pastga, lahat ichiga tushishimni taklif qildi. O'lik qo'yilgan xilxonaga tushdim. U yerda ikki katta ilon o'rmalab yurardi. Shunda gap nima haqda ketayotganligini angladim-u, yuqoriga chiqdim. O'likning otasini bir chetga chaqirib, o'g'lini qabrga o'zim qo'yishga ruxsat oldim. Bolasining vafotidan hali o'ziga kelmagan ota rozi bo'ldi. Lekin hali nima voqea ro'y berganligini bilmadim. Qabr ichiga tushdim va ilonlarga qarata shunday dedim. Bilaman, sizlar Alloh taoloning amri bilan kelgansiz. Bilaman, sizlar hozir mayitni azoblaysizlar. Bilaman, bunga hech kim hech qachon to'sqinlik qila olmaydi. Va yana shuni bilamanki, sizlar Alloh nomini o'rtaga qo'yib so'raydigan narsaga qarshilik qilmaysizlar. Iltimos, dedim. Ilonlarga qarata, men hozir mayitni qabrga qo'ymoqchiman. Uni yerga qo'yganimdan keyin nima qilsangizlar o'zlaringiz bilasizlar. Lekin iltimos, qo'yib olgunimcha bu yerni bo'shatib tursangizlar. Shu payt qiziq hodisa ro'y berdi. Ilonlar mening ko'zim ilg'amagan, oyog'im yonida turgan bir teshikka kira boshlashdi. Oyog'imni bir oz buyoqroqqa tortmoqchi edim, kutilmaganda teshikka butunlay kirishga ulgurmagan ikkinchi ilonning dumi oyoq kiyimimga tegib ketdi. Dahshat, garchi ozgina silab qo'ygan bo'lsa ham, bu ilonning dumi butun badanimga og'riq sochib yubordi. Bir oz turib qoldim, chunki oyog'im birdaniga muzlab qolgandi. Joyidan ko'tarilmasdi. Azob beruvchi mahluqotlarning silab o'tgani shu bo'lsa, birozdan so'ng qabrga qo'yiladigan mayitning ahvoli nima bo'ladi? Xayolimga kelgan fikrdan seskanib ketdim. Oyog'imni bir amallab ko'tarib, tashqariga chiqdim. O'likning oldiga keldim va ko'zimning yoshini otadan, oyog'im og'riyotganligini to'planganlardan berkitishga urindim. Eng dahshatli tomoni, hozirgina bu dunyoga tegishli bo'lmagan azobni tortganim uchun qabr ichiga tushkim yo'q edi. Ammo mayitning otasiga va'da qilib qo'yganligim bois, noiloj o'likni yerga qo'yib chiqdim. Chiqayotganimda yurak yutinib qabr ichiga bir qaradim. Ilon shaklida kelgan azob farishtalari o'z joylariga chiqishga ulgurishgandi. 35 yoshli yigitni ko'mdik. Keyin uning tanishlardan biri amallab surishtirdim. Ma'lum bo'lishicha yigit tirikligida odamlarni aldab, pullarni talon-taroj qilishni kasb qilib olgan ekan. Ushbu hikoyani tinglaganimdan so'ng ikki masalaga butkul javob olgandek bo'ldim. Qabr azobi masalasi xususida turli iltifolarga borib yurganlar tarix kitoblardan emas, balki bugungi kundan ham o'zlariga yetarli saboq olishlari mumkin.